Erkaklarda ham nomardi ko'p. Erkaklar ham eshitdinglar-da. Sizlarda ham nomardinglar ko'p. Ot kallasini va'da qilasizda. Qo'lingdan kelmasa nima qilasan qilib? Bu dumchi erkaklar javobda emasmi? Men uylanaman jonim senga deb qo'yib, aldab ketganlari ko'p. 1 yil yashab, 2 yil yashab, yaqin o'rtoqlariga yashaganlari ko'p. Jahannami oti hali jahannam. Sizlarga ham tegishli azizlarim. Meni qilib yuboringlar. Buni so'ramni. Tushadigan sizsiz. Yig'ishtirib olinglar. Keyin biladigan erkaklar, menga nima deganam shayton. Bildingizmi, betiga aytib ketding, erkakmisan deb, 2 ta 3 ta bittasini ol burchaga dang'illatganda, o'sha yerda o'tirgin ish kerak. Yatak do'mi. Потому что не хватает. Вот этого чуть-чуть не хватает yo'lga soladiganlar-da. Nima qilyapsizlar sizlar? Erkak bo'ling. Uni aldab, mana xotinim o'lgan, xotinim kasal, soppa-soq. Xotinini kasal, rak devoradi. Soppa-soq xotin. Nima qilasizlar unaqa qilib aldab? Qilmanglar unaqa erkaklar, sizlarda ham mana emas, mana bor. Ko'chada birovlar ustidan kulgandan ko'ra bir o'zlaringizga qarab olsanglar yaxshi bo'ladi. Men sizlarni yaxshi ko'raman Alloh rizosida. Chaqib opalik, onalik vazifamni qildim. Ko'p onalar aytmas ekan. Men aytyapman.